Bilan man Abdulhamid va mening do'stim. Bugungi videoda hozir yana Roblox o'ynayapmiz. Побег от Крысы. Xullas, o'zbekchasiga shu krisadan qochish. Sichqonni biz buning uchun 9 ta pishloq to'plashimiz kerak. Va va davomini o'yinda ko'rasizlar. Unda biz videoni boshladik. Ketdik. Man baqa. Man bitta manu baqa kelganda bitta aniq joyda bilaman. Manada bitta joyda bilaman. Hali yashil ключ topsa bo'ladi. Oldingi o'yinda o'ynadim. Hop, ketdik. Kelyapti, kelyapti qayerdadir. Baqa. Qaqa, mana baqa. Давай. Uni oxirida bor aniq. Aha, mana oldim. Kalit. Aha, ketdi tepaga. Hey, anu bitta joyda yana bor. Bitta kiradigan joy bor-da. To'xtab turing, mana endi. Hop. Agar ko'k ключ topsa, ana shu yerga kiramiz. Hop, chiqdik endi baqa. Mana shu yerda bitta яма bor edi. Mana yerga qora ключ. Ha, mayli, pastga tushirdik. Hoppa. Endi o, ana. Kirdik. Xo'sh, ag'aga nima bo'larkan? Okey. Hozir nima qilishimiz kerak? Kod yozish kerak mana shu Hop. raqamlarga. 2. Qani, teringchi kodni. Chun. E. Hop. Nechi ekan? Uch. Bitta bosilmayapti-da. Yani endi 3 nechi? 8 4 2. 4 2. Ketding? Ochildimi? Yo'q. Yashilga bosdingmi? Oh, baqa tushdik. Mani ham birinchi marta o'ynashim, hali yarmigacha o'ynadim endi. Xo'sh, endi qayoqqa? Oldinga. Свет chiqqan joydan yuraveramiz. Oxirida свет chiqishi kerak manimcha. Kalit. Hop, qizil. Свет. Ey, dali. Man ham oladimmi? Iya. Ko'k nima bor ekan? Kalit. Voy. Kelyaptimi? Qayerdasiz? Zonada. Qani o'zi? Kelyapti. Ah, ushlab oldi. To'xtang, zonaga tirildim mana. Ana, ketdik. Endi baqa baqa boraveraylik. Sariq, sariq batta eslab qolamiz. O, mana sim. Hali tepada ko'rgan sim joyimiz. Qani? Tepada mana. Ha, ha, ha. Mana tepada batta ayniqda pishloq bor ekan. To'g'ri. O'shada. Qizilni topdim. Qani? Hı? Qayerdasiz hozir? Olsin bor joyda. Aha. Mana O, doska. doska i olish kerak. Oldim. Men ham oldim. Yashilni oldiga borish kerak. I, ha. Ketdi yashil. Zonaga qaytaylik, men yodlab olganman. I, to'xtang. Yashil boshqa, zonaga qaytish kerak. Menda to'rtta свет. Akam ham kiribdi. Mana. I, chiqib ketib qoldi. Zonadaman. Aha, hozir boryapman. Kirdim. Keldim. Ketdi, ketdi bak. Yashil botdan. Yashilmi? Yashil esimda yo'q. Menda esimda bor. Qayerda? Mana. Yana kelyapti, kelyapti arqamizda. Lekin pishloq bor edi. 4 ta bo'ldi. Pishloqni olishga ulgurdingizmi? Menda to'rtta. Hozir. Qaytyapman. Orqangizdan. Xo'sh. Urinishlari yomon. Qattas, mayt ketyapsan. Ashta qo'shadi. Ushadimi? Ha? Ushalmadim. Давай. I, man kelyapti manga. Voy, ushlab oldim. Oxirgisini qayerdan topdik? Qattas. Katta hozir o'sha. Manikini. I, man darvozani yoniga keldim. I, mana yana bittasi. Darvozani yonida. I, mana topdim yashilni. Aha. Hozir biz qayerga ketyapmiz? Nimaga edi? Yana nimaga keldi endi? Hozir qanday o'ldingiz? Man svetlar bilan boraveraychi. Yana orqaga qaytyapman. O'zi baqa nimaga keldik? Sirda olganman. I doskam yo'q, nima qiladi? I doska i darimanda ham yo'q. I biz hali joyga chiqmoqchi edik. Xo'sh. Qaysini bosay? Respawn. Aha. Reset. Ketdik, o'ldik. Kola ham yo'qoldi. Ketdik. Hozir biz yana anaqa chiqishimiz kerak. Yuring, yuring, yuring. I, aha, doska mana shu yoqda edi. Ketdik unda. Qizil tagi. Sariqni olmaymiz. Ketdi. Mana yoqqa yuruvdik. Sim bor joy. Mana sim bor joy mana. Uchta sir bor, ketdik. Aha, okey. Qizil tarafdayim. Hoppa. Yo'q, mana uchta sir bor. Sir. Mana mana. Mana orqamda. Xo'sh. Mana qayerda? Ha, mana. Uy, yo'q, menda olib bo'pman. Ha, mana bor. Ketdik. Ha, shu yerda darvoza bor. I, qayerga ketamiz hozir? Mana. Ha, mana. Kelyapti. Do'stlar. Endi o'lmaslik kerak. Endi yana zonaga qaytib ketdik. Ketdik, ketdik, qattas. Nimaga ketdik? Men zona hali sim tarafga keldim men. Zonaga kirsangiz ko'rishamiz. Kirdim men. Hop. Xo'p, birinchida yana darvozani ochib olsam. Tayyor. Zonaning ichidaman. Sizni kutyapman. Qayerdadir yuribdi. Zonaga kelyapsizmi? Yo'q. Ha, mayli. Mana bo'ldi, bo'ldi. Ketdik, ketdik. Mana, Uy, o'ldirdik uni. Qattas. Yo'q, aqa chiqmay qo'yavering, mana man. Ha, baqa, baqa, ha, yuring. Ketdik. Bosing. Shu atrofda. I, to'g'rimdan chiqib qoldi. Ketdik. I, yonimda. Men qochyapman. Hali joygaman. Lestnitsa bor joyga. Mana hali yashil kulish topgan joyimizda. Qochib ketdim. Unda qaytaman. Ushlab oling. Men yo'lni qarab turaman. I, kelyapti mana. Vau. Lestnitsaga chiqdim. Uf. Hali eng chekkadagi zona bor-u. O'sha yerdan chiqish kerak. O'sha yerdan hozir ashta turib tursangiz boraman. Ketyapman. Ketdi, ketdi to'g'riga unda. Baqa. Ketdik. U to'g'rida. Mana shu lestnitsaga chiqib hali joy topish kerak, siniq joy. Ketdi, ketdi. Давай. Endi qayerga edi? ham yo'q bu. Voy, yana orqaga qaytamizmi nima? Qaytdik. Hop, respawn qilamiz. Doska qayerda edi? Qizil ключ da. Qizil qayerda? Ketdi. Endi ham o'lib qolmaslik kerak edi. Qizil ключ ni ushlab olaveray qo'limga. Isha shu atrofda. Qochdik. Dynamite ochildi. Qora eshik ochildi. Qanday? Bilma, kirib olavering pichloqni. Давай, давай, tezroq, tezroq. Qolib ketmangda faqat. Kimdir ochib berdi shekilli. Qochdik. Oltitami pishlog'im bo'ldi. Ketdik baqa. Kirmay qo'y. Ha, mayli. Endi yana eshikni ochish kerakmi? Oy, ketdik. Qani, sekin. Yo'q. И shu atrofda qaytavering, qaytavering. Ushlab olsa, ushlab olsa yana qaytish kerak bo'ladi. Ana, o'ldi. И kelyapti. Kelyapti. Turib oldim. Xo'sh, siz tarafga ketyapman, to'xtab turing. Unda qo'yib bo'lmayapti baqa. Haligi joydadir balki. Qo'yyapman, qo'yilmayapti. To'xtab turingchi, boraychi. Kelyapti, уже ko'rdim. Qo'yib bo'lmayapti o'sha yoqqa. Yo'q. U boshqa joyda ekan. Hozir sakrab o'tadingizmi? Biz hozir chiqib ketib boshidan kirishimiz kerak. Ha, Fail bo'ldi. kelyapti. Yashil. Yashil joyga kirib oldim mana. O'zimni saqlab. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Endi nima qilamiz? Xullas, shunday qilib videoni tugatamiz. Sizlar bilan biz Behruzbek va Abdulhamid. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.